Bismillahirrahmanirrahim. Usul fiqhdan bugun tatbiqiy bob. Shu bobda Qur'ondan bir oyat va bir hadis zikr qilamiz deyapti. Bir oyat va bir hadis. Shu oyat hadisdan oyat hadisdagi ahkomlarga yetish kayfiyatini bayon qilamiz. Usul fiqhni ishlatib beramiz deyapti, ya'ni oyatda va hadisda. Va nu'idu zalika ila al-qawa'id al-usuliyyati allati zakartu fi hadha al-kitab. Ushbu kitobda zikr qilgan usuliy qoidalarni ham shunda qaytarib o'tamiz deyapti. Al-faslul awwal, birinchisi an-namuzajul qur'aniyu. Qur'ondan misol. Bitta oyatda misol keltiriladi. Qaulullohi ta'ala, Allohning so'zi keladi buni. Shahru Ramadon allazi unzila fihi al-Qur'an. Hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Ramazon oyi haqida Alloh taolo aytadiki, bu Ramazon oyi unda Qur'on nozil qilingan oy. Insonlarga hidoyat va furqondan bayinot qilib nozil qilingan. Kim sizlardan bu oyga hozir bo'lsa, ro'zasini tutsin. Kim kasal bo'lsa yoki safarda bo'lsa, adatini boshqa kunlardan tutib bersin. Bitta oyatmi? Shu oyatdan endi usul fiqh bilan ahkomlar olishlikni o'rgatadi. Birinchi o'rinda bu oyatni o'zi tavsiq qilib olishimiz kerak biz. Tavsiq degani qay darajada bu o'zi rost yoki rostligi emasligini aniqlab olish kerak. Endi Qur'on bo'lgandan keyin bunga hojat yo'q, to'g'rimi? Falon oyatligini bilsak bo'ldi. Shuning uchun aytayaptiki, "Hadihi qit'atun min ayatin min suratil Baqarati." Bu Baqara surasidan bir oyat bo'lagi. Bizga mutawatir yo'l bilan keldi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan. Qur'on oyati bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi. Vasolat ilayna bittawaturi anin nabiy sollallohu alayhi vasallam va tawatur dalilun qat'iyun ala subut. Bu mutawatirlik esa sobitligiga qat'iy bir dalil bo'ladi. Bir biz mutawatir bahsiga qaytishimiz kerak ana shu joyda endi. Shuning uchun men ishora qilib ketyapti xavs ichida 2-chi qismni 2-chi bobidagi 7-chi fasliga qaraysiz deyapti. Ana shunda mutawatir haqida kelgan demoqchi ya'ni. Mutawatir haqida bahs o'tgan. Fa idan najzim. Demak biz ana shunda najzimu qat'an ayta olamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuni aytganlar Qur'onga nisbat berib aytganlar deya olamiz. Mutawatir bo'lib keldi-yu bizga nisbatan Qur'on. Vaqad kana nabiy sollallohu alayhi vasallam utiyal mu'jizati. Mo'jizat Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mo'jizotlar berilgandi. Shu mo'jizotlardan biri Qur'on edi. Qur'on bilan qavmiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahdid qo'yardilar. Ya'ni Makkaga masalan mushriklarga tahdid qo'yardilar, qani sizlar ham topib kelasiz shunaqa Qur'onni. Ayatu bimisliha. Agar shu yolg'onchi bo'lsa, Qur'on Allohdanligida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yolg'onchi bo'lsalar olib kelinglar sizlar dedi. Aslida Rasululloh ham oddiy bir odam edi, ularga o'xshagan. Ularning ichida o'sgan edi, ular tanirdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshigina. Ojiz qolishdi ular. Mana shu bilan sobit bo'ldi Qur'on Allohga nisbatlik ekanligi. Demak, buni ishonchligida shubha yo'q demoqchi. Bu aqoid ilmini bahsi endi bu. Risolat va mo'jiza bahsi bo'ladi. Demak, biz qat'iy ayta olamiz, bu oyat nima? Allohni kalomi, yuqoridagi oyat. Uni sobit qilib o'tirishlikda hech qanday hojat yo'q. Mana Baqara surasining 185-chi oyati bo'ladi. Endi qarang, xo'p, oyat sobit, lekin ehtimol mansuh bo'lishi mumkinmi? Shuning uchun aytayaptiki, bahasna fi kutubin nasx. Mansuhlik haqidagi kitoblarda bahs qilib ko'rdik, hech topmadik bu oyat mansuh haqida bir dalil deyapti. Demak, hech kim kelib bu oyatni mansuh deya olmaydi mana. Demak, davlati boqiy ekan oyat davom etyapti. Shomil jamiki bashariyatga. Shomil degani o'z ichiga oladi hammani. Shu jumladan bizni ham deyapti. Men ha degani o'sha bashariyat jumlasidan bizni ham oyat o'z ichiga oladi. Demak, fayalzamuna ma tazammanathu min al-ahkam. Shu oyat o'z ichiga ahkom olgan ahkomlar bizga ham lozim bo'ladi shunda. Chunki Alloh taoloni bizni ustimizda haqqi bor, biz u zotga itoat qilamiz, u bizni yaratganligidan. Bu birinchi qismda, birinchi bobda kelgandi bu mavzu. Ikkinchisi endi, ya'ni nima ikkinchisi? Yuqorida Qur'onni birinchi o'zi dalolatini isbotlab olganimizdan keyin sihat, sobitligini. Endi uni hukmga dalolat kayfiyatini tushuntirishimiz kerak bo'ladi deb. Oyatni birma-bir so'zma-so'z sharhlab chiqadi. Oyatda birinchi kalima nima? Shahru Ramazon dedi. Ramazon oyi. Shahru Ramazon nima degani? Ramazon alam, ya'ni bir ot. Arab oylaridan bir oyga qo'yilgan.
arab oylardan deb nomlaganligini sababi bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan oldin shunaqa deb nomlanganda bu oylar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelgandan keyingina nomlanib chiqqan emas bu oylarni. Arab oylardan bir oyga qo'yilgan. Bu oy qachon bo'ladi? Shabon bilan Shavvol oyining o'rtasida. Masalan, Shavvol kiryapti. Hozir. Ha, bu Shavvol bilan Shabon o'rtasidagi oy nima deyiladi? Ramazon deyiladi. Shabon qachon kiradi? Hozir Shabon kiryapti, Shavvol. Hozir Shabon kiryapti. Ramazondan keyin qaysi kiradi? Shavvol kiradi, ya'ni. Buni qayerdan bildik desa, yo'lam zalik bir ruju ila ma'ajim al-lug'a. Lug'at mujamlarga qaytib bilinadi. Bu lug'at kitoblardan zinnadi. O'zi Ramazon oyi qaysi oy? Bu lafz demak nas deyiladi. Ya'ni aynan Ramazon haqida gapiryaptimi? Agar gap aynan bir narsa haqida gapirilayotgan bo'lsa, o'shani nima deymiz? Biz usul fiqhda dedik, nas deyiladi. Aynan shu mavzuni gapiryapti Ramazon oyini. Nas deyiladi, ancha zikr qilingan oy haqida gapirilyapti. Bundan boshqa ehtimol yo'q. Ehtimol Shavvolni gapirayotgandir, ehtimol Rajabni gapirayotgandir deb bo'lmaydi, ya'ni. Va nas bo'lgandan keyin dalolat darajalarini eng yuqorisi bo'ladi bu. Nas bo'lgandan keyin hech qanday ehtimol bo'lmaydi. Bu birinchi bobda zohir va muavval degan faslda o'tgandik bu masalani. Endi Ramazon oyini Alloh sifatlayaptiki, bu oyda Qur'on nozil qilingan deyapti. Ramazon oyida. Shuning uchun ham Ramazonda ko'proq Qur'on o'qiladi-da. Qur'on nozil bo'lgan oy bu oy, ya'ni. Endi buni aytgandikki, biz masalan Ramazonda Qur'on nozil bo'lganligi deganda hozir mana shuni tushuntiryapman, mujmal bu mana. Ya'ni qanaqa qilib Ramazonda Qur'on nozil bo'ladi? Ramazonda emas, 23 yilda nozil bo'ldimi Qur'on? Qanaqa qilib Ramazonda nozil bo'lgan deyapti. Ana shuni hozir mujmal deyiladi. Aytayaptiki, mana bu vasfun li shahri Ramazon muhtamilun li ma'nayn. Ikki ma'noga ehtimoli bor Ramazonda tushdi Qur'onni deganini. Ikki ma'noga ehtimol bo'lgandan keyin nima bo'lib qoladi bu kalima? Mujmal bo'lib qoladi. Mujmalda endi bayonini Qur'ondan, hadisdan izlaymiz. Birinchi ma'nosi shuki, Qur'on tushgan hammasi Lavhul Mahfuzdan yerga eng yaqin makonga tushgan, dunyo osmoniga. Dunyo osmoniga tushgan. Shuning uchun ham Ramazon oyida tushgan bo'lgan ana shu, hozir birinchi ma'nosi shu bo'ladi. Ramazon oyida Qur'on tushgan deganining ma'nosi. Bu ma'noga lekin ulamolar aytadiki, bir shubha chiqadi bu ma'noni ostidan. Qur'on hozir mana dunyo osmoniga tushgan desak, natijada Jabroil Qur'onni Allohdan emas, kimdan olib kelgan bo'lib qolish kerak? Dunyodan, osmondan olib kelgan bo'lib qolish kerak. Mana bunda keyin haligi Ash'ari Maturidiy aqidasidagi insonlarga yo'l chiqib qoladi. Ular aytadiki, Allohning huzuridan kelmaydi Qur'on. Alloh gapirmaydi deydi ular aytadi. Qayerdan keladi desa, Alloh uni Jibrilga shu tushuntirib beradi. Ma'no zihniga kiradi-da Jabroilni, shunda zihnidan chiqadi deydi. Xuddiki u bilan u Jibrilni kalom bo'lib qolish kerak. Alloh kalom emas. Chunki masalan siz menga ishora qilyapsiz bir narsalarda. Men tushundim-da, ma'noda demoqchisiz dedim. U kimni gap bo'ladi? Siznikimi, menikimi? Meni gapim bo'lib qoladi. Shuning uchun bu ma'noga borilmaydi. Ikkinchi ma'noki tusha boshlagan Qur'on degani. Ramazon oyida nima bo'lgan? Tusha boshlagan. Libadi inzalih deyapti. Bi inzali avvali najmin minhu ala Muhammadin sollallohu alayhi vasallam. Avvali najm degani avvali juz degani. Avvalki juzi Qur'onni Muhammad sollallohu alayhi vasallamga shu Ramazon oyida tushganligi iqro. Qachon tushgan shu deyapti? Ramazon oyida tusha boshlagan. Va lam naqul li inzalihi kullihi ila al-ard. Lekin nima bo'lganda ham hammasi yerga tushgan Ramazonda deyolmaymiz biz. To'g'rimi? Hammasi yerga tushmadi-yu Ramazonda. Hamma vaqt bo'linib tushdi Qur'on. Chunki mutawatir bo'lib keldi xabarlar. Qur'on munajjam bo'lib tushdi. Munajjam nima degani? Juz. Juz'iy, juz'iy bo'lib tushdi. Hodisalarga qarab tushdi. Bi hasabi havodis deyapti. Nanzuru fil Qur'an. Endi Qur'onga qaraylik deyapti. Ayil ihtimalayni asah. Mujmal bo'lib qoldi-yu mana ikkita ehtimol. Qaysi ehtimol sahihroq? Qur'onga qaradik, topolmadik buni. Endi biz shunda sunnatga qarashimiz kerak bo'ladi. O'tdi-yu dalil olish kayfiyatlari. Qur'ondan izlamasak sunnatda. Sunnatga qarasak linajida fihil bayan, o'shanda bayon topish uchun sunnatga qarashimiz kerak bo'ladi. Bunaqangi ishni biz 5-chi bobda sunnat qismida Qur'onning sunnatga nisbatan manzilati bobida o'tgandik. Ala kulli nima bo'lganda ham fala yata'allaqu bi tarjihi ahad al-ihtimalayn hukmun amali. Ikki ehtimolni birini rojih deyishga bir amaliy hukm bog'lanmaydi. Ya'ni xoh Qur'on hammasi dunyo osmoniga tushgan deylik yoki xoh Qur'onning birinchi qismi yerga tushgan deylik Ramazonda, uni ortidan bizga bir manfaat chiqmaydi. Nega deb Ramazonda Qur'on tushgan? Qayga tushgan bo'lsa ham, qanday tushgan bo'lsa ham Ramazonda Qur'on tushgan deyiladi buni. Endi Ramazon oyini sifatlayapti Alloh taolo. Qur'on tushirilgan deyapti. Va shu undan keyingi gaplarni
fo bilan quryapti, shunga qarayman. Ya'ni Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'on hudan lin-nasi va bayinatin minal huda wal furqon faman deyapti-yu. Shu endi yuqoridagi Ramazon oyida Qur'on tushgandan keyin foni keltirdi. Bas shuning uchun degan ma'noni beradi bu. Fo bu illatda bir zohir ma'noni beradi. Illat o'tdik-ku biz illat bobida. Malaga illat qanday topishlik masalasi illat bobida. Va sababligini bildiradi bu. Demak mana sizlardan kim Ramazon oyini roza ko'rsa rozasini tutsin. Ramazonda roza tutishning sababi nima mana? Bir savol. Nega 12 oyda ichidan aynan Ramazon tanlangan? Roza tutishga. Sabab nima? Sabab illat chunki bu oyda Qur'on tushgan. Bu go'yoki shukrona bo'ladi shunga. Qur'on tushganligiga bu oyda bir oy roza tutishlik nima bo'ladi? Go'yoki shukrona bo'ladi. Ana shu fo illatni bildiradi chunki ya'ni. Chunki yuqorida oyatda Qur'on tushgan, shuning uchun tutinglar deyapti-da go'yoki. Qur'on tushgan, shuning uchun tutinglar deyapti mana. Illat va sababligini bildiradi bu. Yufidu bi tariqil ima ila al-illa. Bu ishora yo'li bilan illatga ishora qiladi. Biz buni qiyos bobida masalikul illa bahsida o'tgandik. Anna sababi ixtiyori Ramazon. Mana demak, nimaga Ramazonni ixtiyor qildi roza oyi bo'lishligiga desa, chunki bu oyda Qur'on tushgan deysiz. Qayerdan topildi hozir shu ma'noni? Oyatni ishorasidan topildi. Hozir biz o'tdik, aslida nas nima uchun kelgan oyatda roza tutinglar degan gap uchun kelgan. Lekin nimaga Qur'on tushganligini gapirib o'tib ketyapti? Roza tutishlikda illatiga ishora qilib o'tib ketyapti. Sababiga ya'ni. Anna sabab ixtiyor Ramazon li yakura shahru as-sawmi huwa inzalul Qur'on fihi deyapti. Va yunfa'u va yuntafa'u bidzalika fil qiyas. Ana shunda endi qiyosda foydalaniladi. Bir necha yo'llarda qiyosda bizga foyda beradi bu. Shulardan أن أكرم أيام الشهر هو اليوم الذي أنزل فيه القرآن. إن أين كنلرنا إن كرمليس القرآن شرلجن كن بولاد شوند. تورو مين ديميك؟ يعني رمضان إجدين بتة كندو شو باش لجيم القرآن؟ قيس كندو؟ ليلة القدر كيشاست. الله تعالى القرآن ده يبتكيو يعني. ليلة القدر كيشاست شو تشر ديكتب يعني. إن ده ديميك رمضان إجدين نمجى ليلة القدر إن أفضل كيشا ديس سبب القرآن إنه شو كمان. Ana bu yanada xosla beryapti ya'ni. Fa yanbaghi an yukhassa bi amalin zaid. Shuning uchun lozim bo'ladiki, ziyoda amal bilan xoslash kerak bo'lib qoladi Laylatul Qadrni. Kunni va tunini ham. Mana bu qiyosimizga endi dalil bo'ladi, o'zi hadislarda kelganligi Laylatul Qadrni istaylar deb. Qur'on unda tushgan chunki va uni ziyoda amal bilan xoslangan va unda itikof o'tiriladi masalan hosil qilish uchun. Ikkinchisi, mana shu ishoradan biz yana bitta foyda olyapmiz endi. Dini ne'mat agar mu'minlarga hosil bo'lsa, umumiy mu'min bo'lsin, xos mu'minlarga bo'lsin, bu ziyoda shukr qilib amal qilishni vojib qilar ekan deyapti. Masalan, hozir mana dini ne'mat bu nima bo'ldi? Qur'on bizga. Shu Qur'on tushganligiga ziyoda qilib amal qilib, bir oy roza tutishimiz kerak ekan, kechalarini qoyim qilishimiz kerak ekan bo'layapti-yu mana. Dini ne'mat agar hosil bo'lsa, uni ziyoda amal qilish, ziyoda shukr qilish kerak bo'ladi. Shuning uchun nima aytamiz bu masalan, sizga Alloh bergan dini ne'mat oddiy avom, masalan, bitta odam yuribdi hozir. Siz masalan ilm o'qiyapsiz yoki hijrat qilgansiz, shu ne'matni Alloh sizga bergan bo'lsa, endi oddiy bitta mu'mindek bo'lmaysiz siz hisob kitobingiz. Sizda amalingiz ham endi oddiy mu'minga qarab amal qilmang, men ham yuribdi-ku, men ham yuraman deb. U o'sha yurgan holatichalik so'raladi. Sizga endi Alloh bergan ne'matchalik so'ralasiz, ya'ni. Shuning uchun mana Ramazonda Qur'on ne'matini bergan bo'lsa, shuni evaziga shuncha shukrni talab qildi. Bir oy roza tutasizlar dedi, shuni evaziga bir oy mana qiyom qilasizlar dedi. Masalan, farzand hosil bo'lsa ham endi farzandi yo'q odamchalikmassiz siz. Ko'proq shukrona qilishingiz kerak bo'ladi. Yoki din dushmanlariga g'alaba qozonsangiz, oddiy yurgan mu'minchalikmassiz, ko'proq shukrona qilishingiz kerak bo'ladi. Odamlar endi aksiga o'ylaydi hozir. Alloh menga ne'mat beryapti, demak shu men yaxshi odam ekanman, shu ham yetadi menga deb yuraveradi keyin. Aslida bu sizga ko'proq narsani talab qiladi. Shuning uchun-da mana qarang, payg'ambarlik eng katta berilgan ne'matmi? Ana shuning uchun ham eng ko'p ibodat qiladigan zot Rasululloh edi. Kechasi masalan oyoq yorib ketguncha ibodat qilardi. O'zlari ham aynan shu illatda aytdiki, afala akun abdan shakuro degan. Demak, buni berilgan shukronasi bo'lish kerak aldi degan. Yana mana shunga dalil bo'ladi Allohning so'zi mana. Ramazon oyati, Ramazon oyi ne'mati tamomiy bo'lgandan keyin shu nima qilish kerakligini haqida Alloh taolo aytadi. Vali tukminul idda. Ramazon adatini komil qilib 30 kunni. Va Alloh sizlarni hidoyat qilganligiga takbir aytishlaring uchun shunday qilyapti deydi. Shuning uchun mana hayit kunida Allohu akbar Allohu akbar deb takbir aytib yuriladi hamma joyda. Mana bu nima degani? O'sha endi Ramazon ne'matiga shukrona qilib yana takbir aytib tasbih aytib hayit o'qib namoz o'qib ibodat qilinadi.
Yine nimet tugaganligiga. Va haj nimeti tamam bo'lgandan keyin xuddi shunaqa deydi mana. Hani haj tugadi bo'ldimi endi mana katta ajrni oldik, ketdik, ondan tug'ilgandek bo'ldik, tugadimi hamma narsa? Yo'q. Haj nimatini qilganga yana shukr qilish kerak endi. Shuning uchun ulamolar aytadida, nimatga shukr qilish kerakmi? Ha, shukr qilish kerak. Endi siz shukr qilganingizga yana shukr qilishingiz kerak bo'ladi. Chunki qancha-qancha odamlar borki, birinchida Alloh ne'mat bermagan. Ikkinchida qancha-qancha odamlar borki, Alloh ne'mat bergan, lekin shukr qilish ne'matini bermagan. Ne'mat bergan, lekin nimani bermagan? Shukr qilish ne'matini bermagan. Shuning uchun siz agar Alloh bergan ne'matga shukr qilgan bo'lsangiz, bo'ldi emas. Endi shukr qilish ne'matini berganiga yana shukr qilasiz. Bu o'sha shukr qilish ne'matiga shukrni berganiga yana shukr qilasiz. Ketaveradi bu. Tugamaydi shukringiz. Shuning uchun Rasululloh sallam nima deganlar? La uhsi sana'an alayk deganlar. Allohga buni hisob kitob qilib bo'lmaydi, ya'ni shukronani. Agar odam bo'ldi endi mana shu yetadi menga desa, o'sha joyda aldangan ma'lum qoladi. Mana Ramazon tugadi, ibodat qilyapti. Haj tugadi, aslida ondan tug'ilganday bo'lamiz, to'g'rimi? Haj tugasa, agar qabul bo'lsa, lekin aytayaptiki, hayda qolayotdim manasiga kirib. Agar manosiklarni tugatsanglar, haj amallarini degan. Nima qilinglar? Bo'ldi, ketdik, xursand hamma yo'q. Fazkurulloh kazikrikum aba'akum avashad zikro degan. Ota-bobolaringni zikr qilganchalik, yoki undan-da ko'p Allohni zikr qilinglar degan. Nimaga ota-bobolaring? Aniga oldin jahillarda odat bo'lgan. Haj tugatgandan keyin o'tirib olib, hammasi otam bunday edi, bobom bunday edi deb gapirib hali o'tirgan. Ana shunda Alloh aytayaptiki, otang nima, sen shu Allohni zikr qilasizlar deyapti. Haj tugagandan keyin. Yoki undan-da qattiq. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ dedi bana. Kim sizlerden şu ayga hazır bulsa, ruzasını tutsun dedi. فَمَنْ شَهِدَ de yaptı. Şahide iki manaki ihtimali var Arap'ta dedi. Yani mucmal bu kadar bana. İki manaki ihtimali var. Birinci mana, şahide manası, ra'a manası. Mesela siz guvah buldum deyisiniz o. Ne deyisiniz bu bilen? Şahidani ra'a manası işletez. Demek kim oyni ko'rsa degan ma'no chiqadi bundan. Oydan murod nima bu yerda hozir? Shahardan murod hilol. Chunki oy deganda, shahar deganda hamma oy nazarda turiladi. 30 kunlik oy. Hilol desa nima nazarda turiladi? Endi chiqqan oy. Endi chiqqan oy nazarda turiladi. Xo'p, demak, Ramazon qachon boshlanadi? Endi chiqqan oyni ko'rgandanmi yoki to'lganda ko'rgandanmi? Endi chiqqanda ko'rganda. Endi chiqish kerak-da. Ramazon boshlanishli qachon bo'ladi? Endi oy chiqqanda bo'ladi. Demak, hozir oyga, hilolga oy ma'nosini ishlatyapti. Hilol shahr deb nimani nazarda tutyapti? Hilolni nazarda tutyapti. Bu majoz deyiladi. Aslida hilol oy deb aytilmaydi. Hilol oy, oy boshqa narsa aslida. Agar demak, oyatni ma'nosi faman shahida minkum shahro deganidan maqsad nima bo'ladi? Iza ra'aytumul hilala fasumu degan bo'ladi. Ana shuni tafsir qilib Rasululloh hadisda aytdilar-ku. Xuddi shu hadisda aytganlar. Sumu li ru'yatihi Aftiru li ru'yatihi deganlar. Hilolni ko'rib roza tutasizlar, hilolni ko'rib rozani to'xtatasizlar deganlar. Demak, mana bu shahrdan murod hilol bo'lyapti, shahidadan murod ro'a bo'lyapti. Birinchi tafsir shu. Ikkinchi tafsir shahida ma'nosi hazoro ma'nosida. Shahida nima ma'nosida? Hazoro ma'nosida. Bu nima degan? Qanday hazoro? Ya'ni siz bir narsaga guvoh bo'ldim deganingizda shunaqa ma'no bormi? Hozir bo'ldim o'shanga degan ma'no? O'shani oldida hozir bo'ldim degan ma'nosi ham bor. Xo'p, shahr deganda bu yerda endi Shahrul Fozilni o'zi, ya'ni shu fazilatli Ramazon oyining to'liq o'zi nazarda tutgan bo'ladi. Ya'ni kim sizlardan shu oyda hozir bo'lsa, ya'ni musofir bo'lmasa, oy asnosida roza tutsin degan ma'no bo'ladi. Ikkinchi ma'no mutlaqo boshqacha chiqib ketyapti, bunga e'tibor qilish kerak, ya'ni. Ikkinchi ma'noda shahrda hilol deb olmaymiz endi. Ikkinchi tafsirda agar yozib yerda ikki nuqtani e'tiborga olish kerak. Birinchi, faman shahida degandagi shahida kalimasi bor-ku. Shahidani ro'a ma'nosida desak, shahroni nima ma'nosida deb olamiz? Hilol ma'nosida deb olamiz. Agar shahidani hazoro ma'nosida desak, endi shahrni shahr ma'nosida olamiz shundoqligicha. Nimaga? Chunki shahidani hazoro desak, kim sizlardan Ramazon oyida muqim bo'lib tursa degan ma'no beriladi. Muqim bo'lib tursa, musofir bo'lmasa ya'ni, ro'zani tutsin. Ro'zani tutsin degani komil ro'zanimi? 30 kun? 30 kun komil ro'zani tutsin. Shahr endi hilol demaymiz deb yurdi. Muqimmi 30 kunni hammasini tutadi degan ma'no. Ya'ni shu ikki xil oyatni boshidagi shahr kalimasini ikki xil tafsir qilishingizga qarab, oyatni boshidagi shahida kalimasini ikki xil tafsir qilishingizga qarab, shahrni ham ikki xil tafsir qilasiz. Agar shahidani ro'a ma'nosida desangiz, shahrni hilol deysiz. Shahidani agarda hazoro ma'nosida desangiz, shahrni nima deysiz? O'zicha qoldirasiz, majoz demaysiz uni. Shahr deysiz, komilligicha. Ana shu ikki xil mana tafsir bo'lyapti, ya'ni.
Hadal ihtimal isani huwa zahir. Ana shu ikkinchi ehtimol zohir bo'ladi deyapti. Ana shu ikkinchi ehtimol yaxshi deyapti. Ya'ni kim sizlardan Ramazon oyida muqim? Chunki mana hozir biz Ramazon kirdi degan gapni eshityapmiz-da, hilolni ko'rmasdan o'zi tutaveryapmizmi? Biz har birimiz ko'rib chiqqanmiz yo'q hilolni. Hamma yoqqa gap tarqayapti, nima bo'lib turibdi Ramazon? Kiribdi. Lekin men ko'rmadim, siz ham ko'rmadingiz, siz ham ko'rmadingiz. Lekin hamma yoqqa gap tarqalgan, hilol kiribdi. Agar chunki biz ko'rdi degan ma'nosini olsak, hamma o'zi ko'rib chiqish kerak edi. Hamisha aytdim-ku degan. Shuning uchun aytayaptiki, hamma ko'rib chiqish shart emas. Hozir bo'ldimi Ramazonda? Tamom, o'sha nima bo'ladi? Ro'za tutaveradi. Ana shu ikkinchi ehtimol zohir deyapti. Chunki lafzdan eng birinchi tushuniladigan ma'no shu. Ya'ni zohir tushunilgan ma'noga olishimiz kerak biz lafzni derdik-ku. Zohir tushunilgan ma'no bu yerda hozir nima? Shahida arab tilida hazora ma'nosi bo'lishligi. Zohir ma'no shu bo'ladi. Ammal avval ba'id, birinchi ma'no esa uzoqroq ma'no. Zohirni olinadida ba'id ma'noni tashlanadi. Uzoqroq ma'noni tashlanadi. Wal muqobala bis safar fi akhir al-ayat tu'idu hadha zuhur. Oyatda oxirida yana safar zikrini keltirdi-yu, ya'ni kim sizlardan kasal bo'lsa yoki safarda bo'lsa boshqa kunlardan tutsin deb. Ana shu ham quvvatlayaptiki, haqiqatan muqimlikda nima? Ro'zani to'liq tutish kerak, safarda bo'lsagina boshqa kunlarda tutadi. Biz buni davolat qismida zohir va muavval bobida o'tgandik. Bina'ul amr bis-sawm ala shuhudi shahr. Endi oyni ro'zasini tutishga amr qilganda oyga hozir bo'lishni amr qildi. Mana bu illatni ifoda qiladi. Ishora yo'li bilan qiyos bobiga masalaki illada agar oyni ba'zisiga shohid hozir bo'lsa, ba'zisida inson safar qilsa hozir bo'lgan qismida ro'za tutishi vojib bo'ladi, hozir bo'lmagan qismida emas. Chunki hukm illatga bog'liq bo'ladi. Hukm bo'lishligida ham illat bo'lishligi yoki illat bo'lmasligida. Endi buni boqchi. Faman shahidan nima deb oldik biz? Faman hazaro. Endi agar shu muqim bo'lmasdan musofir qilsa, ro'za tutmasa bo'ladimi? Ro'za tutmasa bo'ladi. Nimaga desa, chunki hukm illatga bog'langan. Kim muqim bo'lib tursagina ro'za tutadi, kim muqim bo'lmasa nima? Ro'za tutmaydi. Ya'ni joiz tutmasligi degan. Chunki hukm illatga bog'langan. Topilishida ham yoki topilmasligida ham. Qauluhu ta'ala fal yasumh deyapti. Fal yasumh degani fe'li muzori lomil amriga bog'langan. Bu amrga dalolat qiladi. Amr vujubni taqozo qiladi, chunki shunda aslidir. Ma'adami vujudi sarifin lil amri anil vujub. Chunki amrni vojiblikdan buradigan narsa bo'lsa, biz amr bahsida o'tgandik-ku, zohirda nimaga olinadi amr? Vojib deb olinadi. Ro'za tutsin deganda vojib degan. Biz buni 3-chi qismda amr faslida o'tgandik. Fa'afada hukman huwa wujubu sawm fi haqqi man shahida shahra. Demak, Ramazonga hozir bo'lganlar haqida ro'za tutish vojiblik hukmini ifoda qiladi bu mana. Ro'za tutish vojib bo'ladi. Vojib bo'ladi deganda maqsad bu yerda farz bo'ladi. Chunki aytdik-ku biz vojiblik deganda aslida jumhur ulamolarda farz ma'nosi shunda. Man lafzun am. Ya'ni kim sizlardan hozir bo'ldi dedi. Mana shunda bilasizki, hozir mana hali bu yosh bo'ladi, balki 20-ga kirgancha ro'za tutturmaydi ba'zilar. Bu yosh bo'ladi hali deydi. Yoki ba'zilar men og'rishda ishlayman deb ro'za tutmaydi. Yoki ba'zilar boshqa sabablar bilan shar'iy uzrsiz ya'ni. Oyatga qarasak, faman deyapti. Umummi bu? Lafzun am deyapti. Yantabiqu ala kulli man yasluhu la. Shu umumga yaraydigan hammaga tushadi. Bu umum bo'ladi. Har qanday Ramazonga hozir bo'ldimi? Tamom. Bu hujjatki ro'za vojib bo'ladi har qanday kishilarga. Faqat musofir bo'lmasa. Musofirga vojib emas dedik-ku, chunki u aka keyin oyatda istisno qilindi. Biz umum bahsini mana shu uchun o'rgangandik-da. Bu 3-chi qismda umumiy keldi. Mana umum haqida kelgandi. Endi bu umumga teskari kelib qoladi kasal haqida faqat. Xossatan oyatda oxirida kim kasal bo'lsa yoki safarda bo'lsa nima dedi? Adadini boshqa kunlardan tutursin dedi. Endi bu nima deyiladi? Xoslayapti umumni deyiladi. Yuqorida umumni aytdi. Kim bo'lsa ham ro'za tutsin dedi. Endi xoslayapti kasal bilan musofir. Shu kasalni ichidan yana endi chiqarishgan ijtihod bilan ulamolar, homilador ayollar, emiziklik ayollar ro'za tutmasa, qazo qilsa boshqa oyda tutib bersa bo'ladi degan gap, ya'ni. Shuning uchun xosni oldinga qo'yiladi endi. Xodamul xos. Fayakunu lil marizi liftor. Demak, kasal odam tutmaslik haqqi bo'ladi deydi. Va yaqul am hujjatan fi ma'adazalik. Un boshqa masalalarda hujjatligi chiqib qoladi. Mana shu xosdan boshqaradi. Bu ta'aruz tarjih bobida o'tgandik. Hayz ko'rilgan ayol ham chiqib ketadi bundan, chunki sunnatda kelib tutmaydi u dedi.
وينزل في الأدلة الأخرى المخصصة إن هنا باشقى خاص لو دليل لرجع خلال يعني باشقى دليل لرجع خلال يمس خاص لنجل بارمي يمروز دان ولكن لم يوجه هذا الخطاب إلى الساهي والصغير معلم كيف بأنت كان ده بو خطاب كميد يعني أنت برادم روزة إستان شبكت سا شخص يوق يوش بولا تتميد بو هم خاص لنجل مجنون تتميد بو هم خاص لنجل شنو يوخشي قال لا شنك أولا وزي خطابته تشميد مكلف ماس أدامنا البحث دوت كان ديك بزبنا كتابته برنش قسم ده وشنش بابته وتكن ديك دياب ular o'zi mukallaf emas chunki aslan bunga. Bulardan faqat unutgan odam xosatan mukallaf esiga kelgan zahoti. Qazosini tutishlikka mukallaf. Bunga xos dalillar kelgan bu mana sunnatda namozni qazosiga mukallafligiga qiyoslanadi. Bir inson esidan chiqib ketsa namoz. Eslagan zahoti o'qib beradi-yu, roza esidan chiqib ketsa ham nima? Esiga kelgan zahoti tutadi uni yani. Oyatda aytayaptiki, kim kasal bo'lsa yoki safarda bo'lsa boshqa kunlardan tutib bersin adatini deyapti. Bu yerda ham bitta usuliy qoida ishlaydi. Buni ham o'tgandik biz. Kasal kim o'zi birinchidan? Kasal shunday bir holatdagi kishiki tabiiy mu'tadillikdan tashqariga chiqqan odam. Tabiiy odam emas u, kasal odam ya'ni. Besababin aris bir tasodifiy sabab bilan kasal bo'lib qolgan. Kasallik kimligini biz lug'at ilmidan bilamiz. Endi kim kasal bo'lsa deganda bu ismi shart bo'lyapti. Umumiy hamma kasal kirib ketadimi? Umum. Umum bahslariga kiradi bu, hamma kasal unga kiradi. Demak, bu umumdan hukmni illatiga qarab lekin biz xoslaymiz. Endi qarang, bir odam oyog'i og'rib yotibdi. Roza tutmasa bo'lami? Kasalman deyapti. Oyatda Qur'onda umum aytgan-ku deyapti. Yo'q, biz bu umumni nima deymiz? Xoslaymiz deymiz. Nima bilan xoslaymiz? Illatga qarab. Ya'ni rozaga uzr bo'ladigan kasal haqida gapirilyapti-ku hozir bu yerda. Ana shu uchun endi oyog'i og'risa ham kasalman deb yotavermaydi. Bu ro'zaga uzr bo'lgan kasal bo'lsa degan. Ana buni biz illatga qarab xoslayapmiz deyiladi. Illatni qaydan bilding desa, munosabat yo'li bilan. Shuning uchun biz illat bahsida o'tgandik, illat munosib bo'lishi kerak. Masalan, oyog'i og'rishlik illati ro'za tutmaslikka munosibmi? Ana shuning uchun biz illatda o'tgandik yuqorida. Illat nima bo'lishi kerak dedik? Hukm olish uchun undan hukmga munosib bo'lishi kerak. Illat munosiba va g'ayr munosiba degan bahsda o'tdik biz mana. Ana bu illat ro'zani osonlashtirish kerak. Kasalga osonlashtiriladi bu. Toki kasalga ham kasallik mashaqqati, ham ro'za mashaqqati jamlanmasin. La kaman jurihat isba'uhu faqat. Bu bir barmoqchasi jarohatlangan kasaldek kasallar emas deyapti. Kasalman deb yotsa, unga ruxsat yo'q ro'za tutmasligiga. Biz illatni xoslash bahsida aytganmiz, bu kitobda kelmagan bu. Boshqa kitoblarda keyingi usullarda keladi bu. Endi qisqasi shu kim kasal bo'lsa yoki safarda bo'lsa boshqa kunlardan tutib bersin dedi. Faydatun min ayamin ukhor. Endi qarang, kalom ana shu yerda to'g'ri bo'lmaydi, iloji taqdir qilsak, hozir mahsul bor desak to'g'ri bo'ladi. Biz muqtazoni o'tgandik. Ya'ni qarang, hozir kim kasal bo'lsa, safarda bo'lsa-da roza tutsa boshqa kunlar tutadimi? Yo'q. Chunki tutdi. Qachon boshqa kunni tutadi? Kim kasal bo'lsa-da yoki safarda bo'lsa-da roza tutmasa degan gap bor taqdirda buni. Muqtazo degan bahsni o'tgandik biz buni. Ana shuni ya'ni aftaro degan gap bor taqdirda. Tutmasa o'shandagina boshqa kun tutib berish kerak. Bu dalolat qismini muqtazo degan dalolatda o'tgandik. Va alay, demak shunga ko'ra agar iftor qilmasa kasalligida yoki safarida qazo yo'q. Tamam, o'sha vaqt tutgan bo'laveradi. Oyatda yana bir ehtimol bor. Kasal odam yoki musofir odamga qazo farz bo'ladi degan ehtimol. Agarchi tutsa ham o'tmaydi degan ehtimol bu mahzufni taqdir qilmasak shu chiqadi, lekin bu marjuh ehtimol. Sunnatga xilofda bu. Mujmal bo'lib qoldimi endi mana? Oyatda mahzuf bormi, mahzuf yo'qmi? Ya'ni muqtazo bormi, muqtazo yo'qmi? Mujmal bo'lib qoldi. Sunnat buni bayon qilib berdi, birinchi ehtimol rojihligini. Birinchi ehtimol qaysi? Tutsangiz bo'ldi. Nega qaydan oldik desa, payg'ambarimiz bilan safarda roza tutardilar va roza tutishga izn berganlar. Balki oyatda o'zida bayon bor, chunki oyat hozir uzr uchun ruxsat deb kelyapti. Masalan, sizga bir kishi aytsa-ki, mana shuni qilmasangiz ham mayli desa, qilsangiz chiqsi yo'qmi shunda? Bu ruxsat uchun kelgan narsani qilasizmi qilmaysizmi o'ziga havola qilyapti ya'ni. Ruxsat vojib bo'lmaydi unaqangi masalalarda. Bu birinchi qism, ikkinchi bobda taklifiy hukmlarda ruxsat bahsida kelgandik. Shuning uchun biz aytdik-ku, masalan, qasr masalasi ham xuddi shunday ruxsat bo'ladi. Namozni qasr qilish safarda yo'q, shart endi qasr qilasan degan gap marjuh, rojih qavli sunnat u. Qasr qilish degani. Abu Hanifagina uni shu vojib degani, bu kishiga qo'shimcha boshqa ba'zi ulamolar vojib degan. Fa'idatun min ayamin ukhor. Boshqa kunlar tutib bersin deyapti. Demak, kalomda hazf bor, uni ma'no taqozo qildi, ya'ni shu iftor qilgan kunlarichalik kunlarda boshqa kun tutib bersin. Butun oyni bir oy boshqadan tutib bermaydi. Nechi kun iftor qilgan bo'lsa, xuddi shunaqa tutib beradi.
Bundan olinadiki ki kaza uzun için iftar kıgellerge vacib. Mesela hani kesel bulup tutmagenler ya ki hamurada bulup tutmagenler ayollar ulage vacib bular. Başka küller de tabir kıldı. Ayyam, nas. Bu nas ki bu kaza müddetini bu küller bilen ölçenedir. Aylar bilen saatler bilenmez. Yani mesela hazır günü. Kışt günü siz ruhda tutmadınız. Kışt günü malum ki gündüzü var yok 5 saat bulardı. Şimdi yazı günü kazasını tutup verirseniz 10 saat tutuş gerek. Yok saat iki kere ölçeyim ben bir günde iki günü hesaplayayım ben diyor muyuz? Yani, ne kadar siz kün bile ölçeyiz tamam mı? Ne bile ölçeyiz? Kün bile ölçeyiz yani. İtlaqul ayyam ve adamu tahdidiha bi enneha tekunu qabla Ramazan ittali. Hazır günler mutlak geldi onu kayıtlamadı aldın ki Ramazan'dan. Bu demek dalaletten hali ki kaza Ramazan'dan, kilesi Ramazan'dan aldın geçe tutuşu vacib. Eğer keçittirse günahkar bu mıydı fidye yok. Yani mesela Ramazan tükün gen zakat kazanı tutu bir çert digen gibi yok. Günler mutlak geldi. Kilesi Ramazan geçe tutu bir uğraz. Ne iş gün bu saham yani. Eğer indi kilesi Ramazan'dan aldın keser ulp kosacı. İki şu Ramazan tükeşliğinden aldın. Kaza ki imkan tapıştan aldın. Ulp kosa onge hiç nesi fidye hem başka hem lazımmez. Çünkü teklifteki hitap hazır kaza tutu bir digen de unga Ramazon tugashligiga keldi va agar bu imkon topishdan oldin o'lgan bo'lsa, qazo uning haqqida mustahil, ya'ni vojib emas unga qazo. Mustahil narsa insonga mukallaf qilinmaydi. Birinchi qismda mahkumun fi bobida uni o'tgan deydik. Alloh a'lam. Endi bitta oyatdan chiqqan hukmlar mana bular. Bitta oyatdan. Yani, bitta hadisdan mana shuni bir misol qilib tushuntiraman.